İçki işlər vazirinin içki işlər orqülləri mənəvi mərfi xizməti fəaliyyətini təkamülləşdiriş çora-tədbirləri toğrusdagi 400-cü sonli buyruq tələbləri əsasında bugün 2-ci noyabr günü Andijon viloyati içki işlər başqarması aparatı şəxsi tərkibi üçün navbatdagi mənəviyyət və mərifət dərsi təşkil etildi. Kün tərtibi boyunca dəsləb Andijon Davlat Universiteti Özbekiston tarixi kafedrası o'qituvchisi Rasuljon Abdurasulov tomonidan Jahon tamadduni rivojida Mirzo Ulug'bekning o'rni mavzusida ma'ruza qilinib, Temuriylar davlatining hukumdori, davlat arbobi, büyük astronom ve matematik Mirzo Ulug'bekning jahon ilm-fan rivojiga qo'shgan hissasi to'g'risida atroflicha ma'lumotlar yetkazildi. Shuningdek, xodimlarning xalq tinchligi ve fuqarolarning farovon turmush kechirishlarini ta'minlash yo'lida olib borayotgan zahmatli xizmatlarining muhimligi, oilaning muqaddasligi to'g'risida Andijon Said Muhiddin Maxtum o'rta maxsus islom bilim yurti mudarrisi Nodirbek Jamolov tomonidan hayotiy misollar yordamida batafsil tushunchalar berildi. Bundan tashqari dini ekstremizm ve terörizm bilan bog'liq jinoyatlarni oldini olish ve ushbu turdagi jinoyatlarning huquqiy oqibatlari xususida Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi mas'ul xodimi tomonidan kerakli ma'lumotlar taqdim etildi. Ma'rifat soati davomida boshqarma boshlig'ining o'rinbosari podpolkovnik Jonibek Davronov tomonidan xodimlar o'rtasida qonunchilik va xizmat intizomini mustahkamlash yo'nalishida amalga oshirilayotgan ishlar hamda yo'l qo'yilgan kamchiliklar tahlillar asosida muhokama qilinib, aniq vazifa va chora-tadbirlar belgilandi. Ma'rifat soati so'ngida xodimlar e'tiboriga O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi tomonidan tayyorlangan tahlilnoma tahlilli ko'rsatuvi namoyish etildi.